Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Lentali jodularimizdan yetib keldi, original variantlaridan, katta, kichkina variantli lentali jodularimizdan yetib keldi. Motorlari katta motor qo'yilgan, lentalari uzun, 1,5 metrli joduyimiz. Hop, pichoqlari original pechatli pichoqlardan qo'yilgan, tortib olganlari ham полный originalidan qo'yilgan. Oldi pichoqlariga keladigan bo'lsak, 13 ta pichoqli qo'yilgan. Скорость lari ikki xil bo'ladi, katta, kichkina размер, hashadik chiqarishli размер da chiqaradi. Lentalari uzun, temirli variantda, o'zi olib kirib ketadi. Motorlari katta, 5 kilovatli motorlar qo'yilgan. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 5 million 200 ming so'mdan qilib beramiz kattasini. Ko'rishlaring mumkin, oldilari 13 ta pichoqli, 5 million 200 ming so'mdan. Kichikroq variantlisini so'raganlar, kichikroq variantlisi ham bor. Enlari, uzunligi 1,5 metrli, lentalari 50 santimetrlik. Pichoqlariga keladigan bo'lsak, pichoqlari olti pichoq joylashgan, oldidagi pichog'i 10 qatorli joylashgan, eniga jicha kichikroq variant. Скорость lari ikki xil размер da, shu kattani, kichikini chiqaradi. Motorlari katta, 5 kilovatga qo'yilgan. Bunimizni narxi 4 million 800 ming so'm. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahri, Yangi bozorda joylashgan. Ikki xil variantda shu lentali joduyimiz, kattasi, kichkinasi, narxi 5 million 200, 4 million 800 ming so'm. Kichkinaroq variantlarni so'raganlarga kichkinalari ham bor, 2 milliondan 2,5 million so'mgacha bor. 2,5 million so'mligi shu original pechatli variantida joylashtirilgan.